Ders başlayışta oldun, hamamız mikrofon uçurup, birbirimiz hürmet qilsak yaxshi bo'lar çünkü video darsla yozib olinmoqda, o'shaning uchun ozgina shovqin bo'lib ketyapti. Misol tugagandan so'ng bemalol savolingizni berishingiz mumkin. Ya'ni o'zim so'ragan vaqtda mikrofon yoqib, so'ramagan vaqtda o'chirib qo'ysangiz, hamamizga o'ylamanki manfaatli bo'ladi. Xo'p, demak, bugungi darsimiz, ya'ni Türk Lise kitabından adaşmasam 5. dersimiz. Hadi bugünkü dersimizde bulunuçanlık, ikup hamda ikuk mausunu birinci testini tahlilini ko'rib chiqamiz. Hop demek testga o'tadigan bo'lsak. Hop birinci misol. Hamma misol ko'rinyapti menimcha. Agar 4 xonali mana shu soni 18 ga bo'linsa A bir-biridan farqli nechta qiymatga ega bo'lishi mumkin degan savol berilyapti ekan. Xo'p. Demak, bizga berilayotgan ekan berilayotgan sonimiz 52 AB, ya'ni bu 4 xonali son. Demak, 4 xonali son ekan. Xo'p, demak, mana shu 4 xonali sonimiz 18 ga qolsiz bo'lish kerak ekan. Mana o'zi aytib qo'yibdi shartda 18 ga. Xo'p, endi 18 ga bo'lish qoidasi 18 ga bo'lish qoidasi 2 ga ham 9 ga ham bo'lingan sonlar 18 ga qolsiz bo'linadi. Xo'p, endi shu yerda savol kelib chiqadi. Xo'p, 2 ga ham 9 ga ham bo'lsa, o'zi 2 ni bo'lish qoidasi nima, 9 bo'lish qoidasi nima degan. Xo'p, 2 ni bo'lish qoidasi 2-niki oxirgi raqam 0, 2, 4, 6, 8 bilan tugagan sonlar 2 ga qolsa bo'linadi. Ya'ni oxirgi raqam 0, 2, 4, 6, 8 bo'lgan sonlar. Xo'p, endi savol tug'iladi yana. 9 ga bo'linish qoidasi nima? 9 ga bo'linish qoidasi o'sha sonning raqamlar yig'indisi 9 ga bo'linsa, demak, bunday sonlarimiz ham 9 ga bo'linar ekan. Hozir biz mana shu xossadan kelib chiqamiz. Xo'p. Kimda savol bor mana shu yergacha bo'linish qoidalaridan? 2 va 9 haqida. Demak, savol yo'q bo'lsa yaxshi. Xo'p, demak, 52 A bu 4 xonali son. Endi biz mana shu yerdan 2 ga bo'linish uchun B ni qiymatlarini yozib chiqamiz. Xo'p, birinchi qiymat. Demak, B 0 ga teng bo'lishi mumkin. B teng 0 bo'lishi mumkin. Xo'p, B 0 ga teng bo'ladigan bo'lsa, bizda A mız qanday qiymat oladi? Yozamiz. 52 A B ni o'rniga, mana bu B ni o'rniga e'tibor qiling, mana 0 ni qo'yibman birinchi. 5200 nechidir son. Endi mana shu 9 ga bo'linishi kerak. 9 ga bo'linish qoidasi raqamlar yig'indisi. Demak, mana shu har bittasini raqamlarga yozib qo'yaman. Xo'p, 5 ga 2 ni qo'ysak 7, 7 ga 0 ni qo'ysak 7 baribir. Ya'ni 7 plus A hosil bo'ldi. Demak, mana shu yerdan A ni topib oladigan bo'lsam, ya'ni baholab topib oladigan bo'lsam, A mız, demak, 7 dan katta 9 ga bo'linadigan sonimiz birinchisi 9. O'shaning uchun 2. Nimaga endi aynan 2 oldik degan savol tug'ilishi mumkin. 7 ga 2 ni qo'shadigan bo'lsak, 9 chiqadi. Bizda biror sonni 9 ga bo'lishini topib olishimiz uchun uni raqamlar yig'inini 9 ga bo'lishimiz kifoya edi. Xuddi shu usuldan kelyapmiz. Agar boshqasini oladigan bo'lsak, 18 bo'ladigan bo'lsa, A ni 11 olishimizga majbur bo'lib qolamiz. Lekin bizda 11 bo'lishi mumkin emas, chunki A bilan bir raqam hisoblanadi. Keling, mana shu o'tgan kichkinagina jadvalchaga o'xshash tahlilimiz. Demak, mana. Xo'p, ya'ni bu nimaga kerak? Bu adashib ketmasligimiz uchun birin-ketinlikda yozilganlari bo'ladi. Xo'p, demak, B 0 ga teng bo'lgan vaqt qiymatimiz A mas 2 ga teng ekan. Mana ko'rib turganingizdek. Xo'p, demak, endi B ni 2 ga tenglayman. Chunki B emas 2 ham bo'lishi mumkin dedim mana. Demak, B 2 bo'lgan vaqti B teng 2 bo'lgan vaqti qanaqa son hosil bo'ladi? 5200 A 2, ya'ni A son bu yerda. Xo'p, buni ham 9 ga bo'linishda raqamlar yozib qo'yib chiqamiz. 5 ga 2 7, 7 ga 2 9, demak, A imiz bu yerda 2 ta qiymat oladi, ya'ni necha?
9 plus a demek doğru yani a teng 0 olishi mumkin 9 olishi mumkin çünkü 9 ga 0 ni qo'shadigan bo'lsak 9 yani 9 ga bo'linadi 9 ga 9 ni qo'shadigan bo'lsak 18 yani 9 ga bo'linadi. Xo'p demek mana bu yerga yozib olaman demek b 2 bo'lganda a 0 bo'lishi mumkin ekan b yani 2 bo'lganda a emas 9 bo'lishi mumkin ekan. Xo'p demak 0 ni yozdik, 2 ni yozdik, endigisi 4 ga navbat. Xo'p agar b 4 ga teng bo'lganda a necha bo'ladi? Demak o'shani topib olamiz. Xo'p b teng 4. 5200 a 4. Demak raqamlar yig'indisi yana. Xo'p 5 ga 7 ni qo'shadigan bo'lsak, 5 ga 2 ni qo'shadigan bo'lsak 7, 7 ga 4 qo'shadigan bo'lsak 11. Ya'ni 11 plus a hosil bo'ladi. Endi 11 dan katta 9 ga bo'linadigan son 18. Demek A bu yerdan 7 ile 2 çıkadı. Demek B yamız 2 bo'lgan vaqt, 2 B yamız 4 bo'lgan vaqti A yamız 7 ga teng ekan. A yamız 7 ga. Hop, 4 li holatni ham ko'rdik. Endi B 6 ga teng bo'lsa-chi degan savol tug'iladi. B teng 6 bo'lsa. Hop, 5200 A 6 son hosil bo'ladi. Endi buni raqamni yig'indiz. 5 ga 2 ni qo'ysak 7, 7 ga 6 qo'ysak 13, ya'ni 13 plus a. 13 dan katta 9 ga bo'linadigan sonimiz 18. Demak, a yimiz bundan 5 li kelib chiqadi. Chunki 13 ga 5 qo'ysak 18. Xo'p, b teng 6 bo'lgan vaqtda a teng ekan 5 ga. Xo'p, va oxirgi holatimiz mana 6 ketdi, 8 ga teng holat bo'lishi mumkin. Ya'ni b teng 8 bo'lgan holatimiz. 5200 a 8. Demak, raqamlar yig'indisi 15 plus a. Demek bundan a tengligi 3 ga kelib chiqadi. Demek b teng 8 bo'lgan vaqtda a teng 3 ekan. Demek jami holatlarimiz soni demek 1 2 3 4 5 6 ta ekan. Demek to'g'ri javobimiz 6 ta, ya'ni d javob. Kimda mana shu yerda savol bor, marhamat berishingiz mumkin mikrofonni yoqib. Hammaga tushunarli. Demak yaxshi. Orada pauza bo'layotgan sababi mana bu yerda a'zolar qo'shilyapti yana. Hozir bu Zoom'da yopiq qilib qo'yganman. Faqat men ruxsat bersam kira oladigan qilib. Chunki o'tgan safargi ish uchun hozir hammaga shunaqa qilganman. Ism familiyasi bilan kirgizilyapti. Agar ism familiya yozilmagan bo'lsa, ularni guruhga kirgizmayapmiz. O'shani ham aytib qo'ysam. Xo'p, demak, navbatdagi misolimiz. Ikkinchi misol. Demak, shartini kattalashtiramiz. Beshta ketma-ket natural sonlarning ko'paytmasi quyidagilarning qaysi biriga har doim bo'linadi? Xo'p, demak, eng kichik ketma-ket natural sonlar olamiz. Birinchi, eng kichigimiz 1, 2, 3, 4, 5 teng. Xo'p, 1 dan 5 gacha ko'paytirib chiqamiz. 1 kar 2 2, 2 kar 3 6, 6 kar 4 24, 24 5 ga ko'paytirsak 120. Demak, 5 ta ketma-ket natural sonning ko'paytmasi har doim 120 ga bo'linar ekan. Har doim 5 ta bo'lsa. Ya'ni mana C javob. Yoki mana shuni 1 2 demasangiz ham, misol uchun 2 3 4 5 6 desangiz ham 120 ga bo'linadi. Yoki 10 11 12 13 14 desangiz ham 120 ga bo'linadi. Tushunarli? Kimda shu misol bo'yicha savol bor? Hozir biz eng kichigini oldik-da, natural son degan uchun 1 2 3 4 5 ta oldik natural son degan uchun.
Demek ki savol yok olsa kengim sol götü yoramız mı? Demek ya kengim sol götü amzunda. Hiç kimde savol yok olsa. Hop ne bat? Ne? Bu yerda faqat bizda shart bergan ixtiyoriy son emas, o'zimizcha ola olmaymiz. Chunki mana bu yerga aytib qo'ygan. 5 ta ketma-ket natural sonlarning ko'paytmasi deyapti. Demak, 5 ta ketma-ket natural son bo'lishi kerak. Manfiy son emas, kasr son emas, davriy kasr son emas, faqat natural son bo'lishi kerak, ketma-ket kelishi kerak. Mana bularga o'xshab. O'shanaqa holatda har doim 1,20 ga bo'linadi. Demek tushunarli bo'lgan bo'lsa, 3-uchinchi misolga o'tamiz. Savolingiz bormi? Menimcha uzilib qolishdi. Xo'p, vaqt ketkizmay 3-uchinchi misolga o'tamiz. Demak, 3-uchinchi misolimiz 8 ga bo'linadigan hamma iki xonali sonlarning yig'indisi quyidagilarning qaysi biriga bo'linmaydi deyapti. Xo'p, demak 8 ga bo'linadiganlarda yozib olaman iki xonali son. Demak, birinchi 8 ga bo'linadigan iki xonali sonimiz 16. Keyingi 8 ga bo'linadigan sonimiz 24. Xuddi shunday ketaveradi va oxirgisi 96 bo'ladi. Endi bizda mana shu yerda arifmetik progressiyani bir esga olamiz. Ya'ni birinchi hadimiz 16 ga teng ekan. Farqi, ya'ni har bittasini farqi bilan e'tibor qilsangiz, 8 bilan 16 bilan 24 farqi 8 bo'lyapti. Keyingisi mana yerga 32 yozadigan bo'lsa, 24 bilan 32 ning ham farqi 8 bo'lyapti. Demak, D teng ekan 8. Xo'p, demak, mana bu n-inchi hadimiz bo'lyapti. U 96 AN teng ekan 96 ga. Xo'p, demak, endi tovush formulasi bor edi bizda, esda bo'lsa. Demak, n teng, xo'p, ishchi formula yozib qo'yaman. AN minus A1 taqsimda plus 1. Nimaga n kerak? Sababi, endi topsak, mana shu 96 nechinchida turganini biz aniqlab olishimiz kerak. O'shanga qarab yig'indini topa olamiz. Xo'p, demak, n teng ekan. Ya'ni 96 nechinchida turganini aniqlaymiz yoki mana shu yerda nechta xat borligini aniqlaymiz. 96 dan 16 ni ayirib 8 ga bo'lib va 1 ni qo'shamiz. Teng. 96 dan 16 ni ayiradigan bo'lsak 80, 80 ni 8 ga bo'ladigan bo'lsak 10, 10 ga 1 ni qo'shadigan bo'lsak 11. Demak, mana bu yerda bizda 11 ta xatimiz bor ekan. 11 ta xat. Demak, mana shu 11 ta xat yig'indisini hisoblaymiz hozir. S11 teng. Xo'p, keling umumiy formulani yozib qo'yaman. Esda yoddan ko'tarilganlar uchun. Ya'ni arifmetik progressiya n ta xat yig'indisini topish formulasi A1 qo'shuv AN taqsim 2 ko'paytirilgan n. Ya'ni ushbu formula bilan n ta xat yig'indisini topardik arifmetik progressiyada. Xuddi shu formulaga qo'yaman. Xo'p, bizda nimiz bor? 11 ga teng. AN'imiz bor 96 ga teng. A1'imiz bor 16 ga teng. Demak, bemalol qo'yib ishlasak bo'ladi. Xo'p, demak A1 o'rniga 16 qo'yamiz. Qo'shuv AN o'rniga 96 qo'yamiz. Taqsim 2 ko'paytirilgan 11 teng. Teng. Xo'p, endi 16 ga 96 ni qo'shadigan bo'lsak 2 112 taqsim 2 ekan. Ko'paytirilgan 11. Xo'p, 112 taqsim 2 degani 56 adashmasam 56 ko'paytirib 11. Endi quyidagilarning qaysi biriga bo'linmaydi deb so'rayapti. Demak, variantlarga qaraymiz endi. Xo'p, birinchisi 7 deyapti. 7 ga bo'linmaydi deyapti. Yo'q, 7 ga bo'linadi. Nimaga? Chunki mana bu yerda ko'paytmamizda 7 ga bo'linadigan son bor. Keyingisi 8 deyapti. 8 ham bo'la olmaydi. Bo'linadi. Nega? Chunki mana yerda 6 da 56 da qisqarib ketishi mumkin. Keyingisi 9. Xo'p, hozircha 9 ni olib turaylik. Mana shunday. 11. 11 da ola olmaymiz. Chunki bo'linadi. Chunki 11 bilan mana 11 bilan qisqarib ketadi. 56 buni o'zi ko'rinib turibdi. 56 bilan qisqaradi. Tabiiy holda bizda bitta variant qoldi, ya'ni mana C variant. Demak, 8 ga karrali barcha ikki xonali sonlarimiz 9 ga bo'linmas ekan.
O'shaning uchun to'g'ri javobimiz C javob. Kimda savol bor mana shu bo'yicha? Hop, demak, tushunarli bo'lgan bo'lsa, navbatdagi misolimiz, ya'ni 4-chi misolga boshladik. 4-chi misol 5 xonali deyapti. Mana shu 5 xonali son ekan. 5 va 11 ga qoliqsiz bo'linsa deyapti. Demak, doskani shunday o'chirib olamiz, yozishyapti-ku. Xo'p, demak, 5 xonali son, mana shu soni 5 va 11 ga bo'lganda qoldiq 1 bo'lsa deyapti. A'ning olishi mumkin bo'lgan qiymatlar yig'indisini toping. Keling, sonni o'zini yozib olamiz birinchi. 24 A 5 B. Demak, mana shuni 5 ga bo'lish kerak ekan. 5 ga bo'lamiz. Qoldiq 1 chiqar ekan. Va mana shu sonni 11 ga bo'lsak ham qoldiq 1 chiqar ekan. Endi bitta narsani esga olamiz shu yerda. 5 ga bo'linish qoidasini ozgina esga olamiz. 5 ga bo'linish qoidasi oxirgi raqami 0 yoki 5 bo'lsa, bunday sonlar 5 ga qoldiqsiz bo'linadi. Xuddi shu xosadan kelib chiqamiz, qoidadan. Endi buni nima aloqasi bor degan savol tug'ilishi mumkin. Endi e'tibor qilsangiz, bizga bir qoldiq qolish kerak. Demak, bir qoldiq qolish uchun b emas 5 ga bo'lganda 1 bo'lish kerak. Ya'ni qandaydir sonni 5 ga bo'lganda qoldiq topish uchun o'sha sonni oxirgi raqamini 5 ga bo'lgandagi qoldiqqa teng bo'ladi. Xo'p, misol uchun 313 ni 5 ga bo'lganda qoldiq necha desa, men 3 deyman. Chunki oxir raqamni qarayman. Yoki 517 ni 5 ga bo'lganda qoldiq necha desa, 2 deyman. Nega? Chunki men 7 ni 5 ga bo'layapman. Bittadan ayiraman. 5, 2 qoldiq qolyapti. Yoki 118 ni 5 ga bo'lganda qoldiq necha desa, men 3 deyman, o'ylanmang. Bo'lmasdan. Xo'p, qanday bo'ldik? Oxirgi raqamini men bo'layapman. 5 da shuna xususiyat bor. Demak, tushunarli bo'lgan bo'lsa o'chiraman. Endi bizda mana bu yerda aytayapti, mana shu 5 xonali sonimiz deyapti, 5 ga bo'lganda bir qoldiq qolayapti, qolish kerak deyapti. Demak, bundan o'z holatda buni ko'rib turganingizda b emas 1 bo'lish mumkin yoki b emas 6 bo'lishi mumkin. Chunki 1 ni 5 ga bo'lsak ham bir qoldiq, 6 ni 5 ga bo'lsak ham bir qoldiq qoladi. Demak, b ning ikkita qiymati kelib chiqdi. Xo'p, endi a ning qiymatini, ya'ni 11 ga bo'lgandagi bir qoldiq qoladigan anikini topib olishimiz kerak. Xo'p, demak, buning uchun nima qilamiz? Buning uchun bir marta b ni 1 deb ishlab olamiz. Keling, mana. To'g'rilaymiz. B teng 1 bo'lganda bizda son hosil bo'ladi 24000 a 51. Endi mana shuni 11 ga bo'lsak, bir qoldiq qolar ekan. E ikkinchi holat. B teng 6 bo'lganda 24000 a qandaydir 56. Mana shuni ham 11 ga bo'lsak, qoldig'imiz bunda ham bir qolish kerak ekan. A ning olishi mumkin bo'lgan qiymatlar yig'indisini toping. Xo'p, mana shu yerdan shunday a ni topib olishimiz kerak. Mana shu ikkisidan. Ya'ni o'rniga qo'yganimizda qanoatlantirish kerak bo'lsak. Endi savol hammaga. Mana shu yerda e'tibor qaratsangiz, 24000 a 51 yozdim. O'shani 11 ga bo'lganda bir qoldiq chiqadigan a ning qiymatini toping. Xo'p, ikkinchisi, 24000 a 56 ni 11 ga bo'lganda bir qoldiq chiqadigan a ning qiymatini toping. Ya'ni mana shu ikkita a ni. Birinchi 7, ikkinchisi. Qolganlar ham ozgina aktiv bo'lamiz. 11 ni bo'linish qoidasi. Demak, o'rindagi sonlar yig'indisi bilan yig'indisining ayirmasi 0 ga teng bo'lishi
Doğru. Altı bilan bir. Hop, qolganlarda ne chiqdi? Qolganlarni ham fikrini bilaylik. Harakat qilishdimi, qilishmabdimi? Qoldig'i bir qolishi kerak. O'sha qoldiq bir chiqadigan aniq qiymati kerak bizga. Bir bilan olti. Hop, keling tekshirib ko'ramiz. Siz aytganda, demak, A ni 1 desak, birinchi holat bo'yicha, demak, pastga tushiramiz. Mana shuni shunday kopirovat qilaman hozir. Mana shuni shunday nusxalab olsam va pastdagisiga qo'yaman. Shunday joylashtiramiz. Demek birinci holatda aytayapti, A'mız A'nın kıymeti 1 deyapti. Hop, demek 1ligini tekshirib ko'ramiz, keling. A teng 1. Hop, bu 1 bo'lganda qaysi son hosil bo'ladi? 24151. Mana birinchisiga 6 ya. Hop, demek A 6 bo'lgan. Hop, demek ikkalasini tekshirib ko'ramiz. 1 ni ham, 6 ni ham, 7 ni ham. Hop. Demek A'nın 6 bo'lsa, mana bu 24651 bo'ladi. Keling 24651 da 11 ga bo'lib ko'ramiz. Tekshirib ko'ramiz. 24651. Demak 11 ga bo'lsak 2241 hosil bo'lyapti. 2241. Lekin bizni shartimizda aytganda bir qoldiq qolish kerak degandim. Lekin hozir mana bu yerga A'nın o'rniga 6 qo'yadigan bo'lsak, bo'linib qoldi. O'shaning uchun A'nın o'rniga 6 emas, 7 qo'yishimiz kerak. Hop, endi 7 qo'yganda nima o'zgaradi degan savol tug'iladi mana. 24751 hosil bo'ladi. O'shani hozir 11 ga bo'lamiz. Demak, yaxshi, mana to'g'rilab oldik hammasini. Chunki Zoom dasturi 40 minutlik, 40 minut bo'lib qo'ygan ekan, adashmasam. Yoki internet masalasida ham bo'lishi mumkin. Hop, misolga qaytamiz. Boya A ni teng 6 olgandik. Bo'linib qoldi bu, ya'ni qoldiq 0 bo'lib qoldi. O'shaning uchun hozir A ni 7 olyapmiz. 24751. Demak 24751 da 11 ga bo'lamiz hozir. Demak bir qoldiq qolar ekan. Demak haqiqatdan bo'lib ko'rsangiz bir qoldiq qolar ekan, ya'ni javobimiz 2250 chiqib, qoldig'imizda bir qoldiq qolar ekan. Demak, birinchi a'yimiz 7 ga teng ekan. Birinchi a 7. Xo'p, ikkinchi a'ni 1 deyishganda, ya'ni a teng 1 deyishganda, xo'p, 1 degan bo'lsa, xo'p, qo'yib ko'ramiz buni ham. 24151. Keyin 24151 da 11 ga bo'lamiz. Agar bo'lganimizda qoldig'imiz 1 chiqsa, to'g'ri bo'ladi. Agar 1 chiqmasa xato bo'ladi. 24151. Demak, 11 ga. Demak, 11 ga bo'lsak, 2195 qolib ketar ekan. Davriy kasr bo'lib 95. Demak, ayirish qilib olsak, demak, qoldig'imiz 6 chiqib qoldi bunda. Ya'ni javobimiz 2195 bo'lib, qoldig'imiz 6 chiqdi. Ya'ni A ning o'rniga 11 qo'yganimizda. Demak, A 11 olganimiz xato ekan. Demak, boy A 6 olganimiz ham xato edi. Endi A ning o'rniga 2 ni qo'yib ko'raman. Xo'p, nima bo'lar ekan? 24251.
251 hosil bo'l, 56 hosil bo'ladi. Demek 24.256. Demek mana shu yerda xatolik ketdi. Demek o'chiraman mana buni. Xo'p, mana buni so'ng qo'yishimiz kerak edi asli. Birinchisini qo'yib yuboribmiz. Xo'p, B teng. Boya 1 deyishganda, xo'p, to'g'rimi, noto'g'rimi tekshirib ko'ramiz. 24.156 ni 11 ga bo'lamiz, ya'ni ikkinchisiga qo'yyapmiz. Xo'p, 24.156 ni 11 ga bo'lamiz. Demak, 2196 bo'lib qoldig'imiz 0 qolar ekan. Mana bunda ham 0 chiqqan, o'shaning uchun mana buni olmagandik. Demak, B teng 1 da ola olmaymiz, chunki bizda qoldiq 0 emas, 1 chiqish kerak edi. O'shaning uchun B teng 2 ni olamiz. Demak, B teng 2 bo'lganda nima o'zgaradi? 24256 bo'ladi. O'shani 11 ga bo'laman, teng. Demak, 24256 ni 11 ga bo'lib ko'ramiz. Nech qoldiq chiqar ekan? Na, A teng 2, to'g'ri. Demak, A mana bu ham A. Xo'p, bo'lib ko'rayik qani kimda nech chiqar ekan. Qoldiq 1 chiqdimi, 1 chiqmadimi? Demak, qoldig'imiz bunda 1 chiqar ekan. Demak, A teng 2, A teng 7 ekan. Xo'p, boyagi tepadagi misolimizga qaytamiz. Demek bunda 2, bunda 7 çıkkandı. Endi boshidan tushuntirib berishga harakat qilaman. Yana qaytadan tushunmaganlar uchun yoki yangi kelganlar uchun. Xo'p, 5 xonali son bor ekan. U 5 va 11 ga bo'lganda qoldiq 1 chiqar ekan. Endi 5 ga bo'lganda qoldiq 1 chiqish uchun oxir raqam yo 1 bo'lish kerak yoki 6 bo'lish kerak. Endi mana shu yerdan B agar 1 ga teng bo'lgan holatda mana bu sonimiz 24000 A 51 bo'ladi. Ya'ni mana B o'rniga men 1 ni qo'ydim. O'shani 11 ga bo'lganimizda bir qoldiq chiqadigan A ni qiymatini topa olishimiz kerak. Demak, shu A ni qiymatini topadigan bo'lsam, demak, bu yerdan A teng ekan 2 kelib chiqdi. Endi ikkinchi holatni ko'rdim. Ya'ni B 6 ga teng bo'lganda, ya'ni 24000 A 56 hosil bo'ldi. O'shani 11 ga bo'lsak, bir qoldiq chiqar ekan. O'shunaqa son topa olishimiz kerak, ya'ni A ni. Demak, A ni topa oldik, mana 7 ekan. Demak, mana shu A ni o'rniga 7 qo'ysak, qandaydir son bo'lib, o'sha sonni bo'lganimizda 11 ga 1 qoldiq chiqar ekan. Bizda mana shu A ni olish mumkin bo'lgan qiymatlar yig'indisini so'rayapti. Demak, A ni olish mumkin bo'lgan qiymatlar 2 va 7. Demak, ikkalasini yig'indisi esa 2 ga 7 ni qo'shib qo'yamiz. 9 ga teng ekan. Demak, biz to'g'ri javobimiz 9, ya'ni E javob. Kimda savol bor mana shu bo'yicha? Xo'p, demak, 11 ga bo'linish qoidasi mana eng oson usuli. Keling, yangi listni ochib olaman. Demak, mana bu chizgan ekan. Xo'p, mana o'chirdik. 11 ga bo'linish qoidasi. E'tibor qiling, bitta son bersa, misol uchun 121, 121, 121. Xo'p, toq o'rin juft o'rin desak ham bo'ladi, lekin unda ozgina adashishimiz mumkin. O'shaning uchun toq o'rin juft o'rin degan tushunchada emas, boshqacha tushunchada tushuntiraman. Xo'p, demak, birinchisiga, ya'ni dumaloqcha chizib, ikkinchisini tashlab ketamiz. Keyin yana bitta dumaloqcha chizib, tashlab ketamiz. Dumaloqcha chizib, tashlab ketamiz. Dumaloqcha, tashlab ketamiz va dumaloqcha. Endi mana shu dumaloqchalarimizni qo'shib chiqamiz. Xo'p, 1 ga 1 ni qo'ysak 2, 2 ga 2 ni qo'ysak 4, 4 ga 1 ni qo'ysak 5, 5 ga 1 ni qo'ysak 6. Demak, dumaloqchalarimiz 6 bo'ldi. Endi tashlab ketganlarimizni qo'shamiz. 2 ga 1 ni qo'ysak 3, 3 ga 1 ni qo'ysak 4, 4 ga 2 ni qo'ysak 6. O'sha dumaloqchalarimizdan tashlab ketganlarimizni ayirsak 0 chiqsa yoki 11 ga bo'linadigan
son çıksa bunda sonlar 11 ya kalıksız bulunadı. Hop demek bitti ameliyatı görmemiz. Hop mana şu 2 son 11 ya kalıksız bulunan bulunmaydı mı? Hop hazır usulda bir hareket göreyim. Hop eslatib o'taman, Zoom dasturimiz 40 minutga mo'ljallangan, ya'ni 40 minut menimcha o'qib qo'ydi. Boya internet sababli uzilgan ekan, hozir ayni 40 minut bo'lgan ekan. Demak, hamma kirib olsa, yana davom etamiz. Hop, mana shu topshiriqni ishlab tursin, kirganlar, ya'ni mana shu ikkita son qaytaraman, 11 ga qoliqsiz bo'linadimi, bo'linmaydimi? Menimcha hammada javob paydo bo'ldi. Hamma ishlab ko'rgan bo'lsa kerak. Xo'p, demak, yana o'sha usul, ya'ni osonroq. Demak, dumaloqcha tashab ketaman. Dumaloqcha tashab ketaman. Dumaloqcha tashab ketaman, yana bitta dumaloqcha. Xo'p, dumaloqchalar qo'shaman. 1 ga 2 3, 3 ga 7 10, 10 ga 7 17. Endi dumaloqcha emaslarni qo'shaman. 3 ga 5 8, 8 ga 8 16. O'sha chiqqan javoblardan ayiraman endi ikkalasini. Demak, ayirdik 1. Biz boya kelishdik, ayirmamiz 0 yoki 11 ga bo'linadigan son chiqish kerak. Bizda 1 chiqib qolgani uchun ushbu sonimiz 11 ga bo'linmas ekan. Xo'p, ikkinchisi. Demak, dumaloqcha qilaman. Tashab ketaman. Dumaloqcha qilaman. Tashab ketaman. Dumaloqcha. Tashab ketaman. Dumaloqcha. Mana tashab ketdik. Endi dumaloqchalarni qo'shaman. 3 ga 6 ni qo'shsak 9, 9 ga 0 9, 9 ga 3 12. Xo'p, 7 ga 0 7, 7 ga 8 15, 15 ga 7 19. O'sha chiqqan javoblarni kattasidan kichkinasini ayiramiz endi. Teng. Xo'p, kattasidan kichkinasini ayiradigan bo'lsak 7, demak 7 soni 11 ga bo'linmaydi. O'shaning uchun ushbu katta sonimiz ham 11 ga bo'linmas ekan. Demek 11 ga bo'linish qoidasi tushunarli bo'ldi. Kimda savol bor mana shu 11 ga bo'linish qoidasi bo'yicha yoki mana bu yuqoridagi 4-chi misol bo'yicha? Ha. Na. Shunday, shunday. Unday qilib ishlagandan o'rniga qo'yib ishlab qo'ysak, vaqtni yutamiz-da biz ozgina. Aha, demak yaxshi. 4-chi misol. Demak, tushunarli bo'lgan bo'lsa ketdik mana. 5-chi misol. Demak, shartini kattalashtiramiz yaxshiroq ko'rinish uchun. M n musbat butun sonlar bo'lib 80 ko'paytirilgan n teng m darajasi 4 shartni qanoatlantirsa m plus n ning eng kichik qiymatini toping degan ekan. Xo'p, demak shartini yozib olaman o'zim ham. E'tibor qarating, m bilan n, m bilan n musbat butun son ekan. Demak, butun soni musbat. 80 ni n ga ko'paytirsak m ning 4-chi darajasi hosil bo'lyapti ekan. Bizdan so'rayotgan savol m plus n ning eng kichik qiymati, ya'ni minimum qiymatini so'ramoqda. Endi shunday son topishimiz kerak, ikkita musbat son.
Demek 80'de mana şu 80'de o'sha songa ko'paytirsak biror sonni 4-chi darajasini berish kerak. Xo'p. Demak, 80ni birinchi tub kubaj ajratib ko'ramiz. Xo'p, nima bo'lar ekan? Demak, 80. Demak, tub kubaj ajratish ustuniga bo'laman va eng kichik tub sonidan boshlab bo'lib chiqaman. Demak, birinchi 2 ga bo'lamiz. 40 2 ga bo'lamiz. 20 2 ga bo'lamiz. 10 2 ga bo'lamiz. 5 5 ga bo'lamiz. 1. Demak, 80 teng ekan. 2'nin 4'nin derecesi ko'paytirilgan 5'nin 1'nin derecesi. Endi nimaga aynan mana buni shunaqa tub kubaj ajratdik degan savol tug'ilishi mumkin. Tub kubaj ajratishimiz sababi mana ajralgan mana alohida olsak. Sababi men mana shundan hozir hosil qilaman, e'tibor qarating. 80 yozmayman. 2'nin 4'nchisi ko'paytiruv 5'nin 1'nchisi ko'paytirilgan n teng m'nin 4'nchi derecesi. Endi shu yerda e'tibor qaratsangiz, 2 ni 4-tinchisi m ning 4-tinchisi, 5 ning 1-tinchisi va n turtdi. Agar nimiz 5 ning 3-tinchisi bo'lsa, mana bu 5 ni 4-tinchisi hosil bo'ladi, ya'ni 5 ni 1-tinchisi bo'ladi. O'shanda biror sonning, ya'ni 4-tinchi darajasi hosil bo'ladi. Mana e'tibor qilsangiz, 2 ni 4-tinchisi ko'paytirilgan. Demak, iltimos doskaga yozmasalaringiz yaxshi bo'lardi. 2 ni 4-tinchisi ko'paytirilgan, 5 ning 1-tinchisi ko'paytirilgan. Endi shu yerga e'tibor qarasangiz, n teng dedim men endi. 5 ning 3-tinchisi. 5 ning 3-tinchisi teng m ning 4-tinchisi. Endi savol tug'iladi. Nega aynan 5 ning 3-tinchisini oldik? Boshqa son olsak bo'lmaymi degan. Boshqa son olsak ham 4-tinchi darajani beradi, lekin eng kichkinasi kerak. Ya'ni hozir yozsam tushunib olasizlar. Xo'p, mana 2 ni 4-tinchisi ko'paytirilgan 5 ni 4-tinchisi hosil bo'ladi mana bundan. Chunki 5 lar asoslar bir xil darajalar ko'paytirish bo'lganda qo'shiladi. Mana shu teng ekan m ning 4-tinchisi. Endi bu ikkita darajasi bir xil bo'lgani uchun bitta qavsga 4-tinchi daraja yozib qo'yaman. M ning 4-tinchisi. 4 lar tashlab o'ramiz. M teng ekan 10 ga. Demak, shu yerdan m'ni hamda n'ni topib oldik. Endi m'ni o'rniga 5 ning 3-tinchisini emas, 5 ning 5-tinchisini yoki 5 ning 7-tinchisini qo'ysak bo'lmaydimi? Sizlarga savol. N teng 5 ning 7-tinchisini qo'ysak ham shunda mana 5 ning 8-tinchisi bo'ladi. Nimaga aynan men 5 ning 7-tinchisini olmadim, 5 ning 3-tinchisini oldim? Ha, chunki minimum. Mana bunda ham 4 ga keltirsak bo'ladi buni. 2 ko'paytirib 5 ning kvadratining 4-tinchi darajasi qilsak bo'ladi. Lekin bizda shart aytib qo'ygan. M plus n ning eng kichik qiymatini toping degani uchun endi 5 ning kubi oldik. Ya'ni 4-tinchi darajaga keltirish uchun. Buni 8-tinchi darajaga keltirsak ham bo'ladi, 16-tinchi darajaga keltirsak ham bo'ladi. Ketaveradi xohlagan darajamizga. Ya'ni 4-tinchi darajaga keltirib olish uchun. Lekin bizda eng kichik qiymat so'ragan uchun 5 ning 3-tinchisini aynan tanlab oldik. Demak, n teng ekan 5 ning 3-tinchisi, ya'ni n teng 5 ning 3-tinchisi 125 bo'ladi. Xo'p, m teng ekan 10 ga. Buni ko'rib turganingizda m ni topdik. Bizda m plus n shunda 135, ya'ni eng kichik qiymatimiz 135 ga teng ekan. Kimda savol bor mana shu bo'yicha? Demak, tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingi misol. Keyingi misolga o'tamiz. 6-chi misol. Bu ham yaxshi misol ekan. Aha, demak, A1 raqam bo'lib, qandaydir raqam ekan. Mana shu son 3 ga bo'linsa, A ni toping deyapti. Xo'p, endi turk kitoblarida asosan mana bunaqa. Misol uchun mana bunaqa beradi-ku. 0 buton, misol uchun 1 deb tepasiga shunday chizib qo'yadi. Bu bizda 0 buton davrda 1 degan. Yoki 1 buton 31 deb tepasiga shunday chizib qo'yadi. 1 buton davrda 31 deb. Yoki 3 buton 0 7 deb faqat 7 ga shunday chizib qo'yadi. Bu degan 3 buton 0 davrda 7 degan.
tushunarli mana shu turklarda endi ozgina shunaqa ajralib tomoni bor ekan bizni. Xo'p, demak, tushunarli bo'lgan bo'lsa, bizda A teng deyapti. 0 buton davrda A, endi o'zimiz tilda yozib olamiz, mana tepadagisini. Plus 0 buton davrda 90 A, ya'ni 2 ta A. Plus 0 buton davrda 3 ta A. Endi alohida list ochib, keling, davriy kasr haqida gaplashamiz. Ya'ni davriy kasrda oddiy kasrga aylantirishni bir ozgina esga olamiz. Xo'p, misol uchun 1 butun 1 butun demak, birdaniga boshlab 0 butun davrda yetdik. Teng. Xo'p, mana bu kasrimiz davriy kasr deyiladi, ya'ni 0.777 cheksiz ketadi 7. Mana shuni biz qisqartirib, ko'p 7 yozmaslik uchun qavs ichiga olib qo'yamiz. Endi davriy kasrni oddiy kasrga aylantirish uchun birinchi hammasini tepaga yozib olaman. Taqsim. Qavs ichida nechta raqam bo'lsa, o'shancha 9 yozinglar. Bitta raqam bo'lguncha bitta 9. Xo'p, keyingisiga 0 butun davrda 13 teng. Necha bo'ladi desak? Buni 13 taqsim 99 deymiz. Keyingisi 0 butun 101 necha bo'ladi desak? 101 taqsim 999, ya'ni bizda mana shu yerdan qavs ichida, ya'ni davr ichida oddiygina qilib aytsak, qavs ichida nechta raqam bo'lsa, o'shancha 9 yozdilar. Mana bu yerda 2 ta raqam edi, 2 ta 9 yozdik. Mana bu yerda 1 ta raqam edi, 1 ta 9 yozdik maxrajga. Endi mana bunaqangi holat bor. E'tibor qaratsangiz, 0.1 davrda 3 teng. Endi mana shunday holatda birinchi hamma sonni yozib olamiz. 13 bo'ladi. Mana virgul, pergul hammasini tashlaymiz. Ayrilgan davrdan tashqaridagi son. Davrdan tashqaridagi son 1. Taqsim. Endi 9 yozmaymiz. Nimaga? Chunki davr bilan virgul orasida nechta raqam bo'lsa, o'shancha 0 yozdilar. Hozir bitta raqam bo'lgancha bitta 0 yozdik. Bu degani 12 taqsim 90. Shunday. Endi shunday. Xo'p, endi amaliyotda ko'ramiz. Hammamiz 0.1 davrda 22 deb buni aylantiramiz. 0.13 davrda 1 teng. Xo'p, demak, ishlab olishimiz uchun 10 sekund vaqt. Xo'p, 10 sekundimiz tugadi. Demak, boshlaymiz. 0.1 davr ichida 22. Birinchi hammasini yozib olamiz dedim. 122 bo'ladi hammasi. Ayiramiz davrdan tashqaridagi son. Demak, davrdan tashqaridagi son necha? 1. Taqsim 990. Endi shu yerda men ozgina chalg'itdim. Nimada chalg'itdim? Savol hammaga. Yo'q, yo'q. Mana shu misolga doir, mana shu misolni o'ziga doir. Nol butun davr ichida 22 ni 0.2 deb yozib olsak yoza olish kerak edi. Nimaga? Chunki bizda 0.1 davr ichida 22 degani 0.1 2 2 2 2 bir xil ketaveradi degani. Tushunarli-a? Men o'sha 2 marta yozdim. O'shanga ko'pchiligimiz e'tibor bermadik. 11 taqsim bo'larkan. Demak, teng 12 ayrilgan davr tashqarisida 1 taqsim 90, ya'ni 11 taqsim 90. Xo'p, keyingisi, demak, keyingisini ham boshlaymiz. Hamma 131 hammasi ayrilgan davrdan tashqarida 13 taqsim 900. Nimaga? Chunki davr ichida bitta raqam bor va virgul orasida, davr orasida ikkita raqam bor.
Mana bu yerda nechta raqam bo'lsa, o'shancha 0 yoziladi. Mana bu yerda nechta raqam bo'lsa, o'shancha 9 yoziladi. Tushunarli-a? Xo'p, demak, misolni yana ozgina murakkablashtiramiz. Endi faqat biz 0 butun 0 butun deb boshlaydiganlar ko'rdik. 1 butun davrni cho'qqisa nima qilamiz? Yoki 1 butun davrda 71 bo'lib qolsa-chi? Yoki 13 butun 0 davrchada 7 bo'lib qolsa-chi? Mana 3 ta holat. 3 ta holat ham yuqoridagiga o'xshash. Birinchi hammasini yozib olamiz. 13 ayrilgan davrdan tashqaridagi son 1 taqsim endi 90 bo'lmaydi, 9 bo'ladi. Chunki mana bu vergul orasida davr orasida son yo'q. Teng ekan bu 12 taqsim 9 ga. Xo'p, keyingisi 1 butun davrda 71 degani, bu ham xuddi shunaqa 171 dan. Mayli. Hozir aytmaslikka sabab taqsim necha bo'ladi? 90 99 bo'ladi. Nimaga? Chunki mana bu yerda son yo'qda. Son yo'q bo'lgani uchun 0 yozmaymiz. Mana bu 0 yozilmaydi. Va oxirgisi o'n uch demas endi 130da ayiramiz. Chunki mana tushunarli davriy kasr oddiy kasrga aylantirish. Demak, ozgina bo'lsa ham esga tushgan bo'lsa, misolimizga qaytamiz. Xo'p, misolimizda endi bizda son bergan yo'q, ya'ni bizda harfiy beryapti. O'sha harfini endi biz songa aylantira olamiz, ya'ni qanday qilib? Demak, yozaman. A'mız 0 butun davr ichida A ekan. Demak, bu degani A taqsim 9 qo'shuv. Mana bu degani. A A taqsim 99 qo'shuv. Mana bu degani 3 ta A taqsim 999. Mana shuni qiymati A ga teng ekan. Keling, mana bu ortiqcha biz, chunki buni tushunib oldik yaxshi, o'shaning uchun buni o'chirib tashlasak ham bo'ladi. Xo'p, teng ekan A ga. Endi bizda mana bu 3 ta A lar, 2 ta A, 1 ta A, 3 ta A bular son, ya'ni bir xonali son, mana bu 2 xonali son, mana bu 3 xonali son. Endi yozadigan bo'lsak, A taqsim 9 o'z turadi. Qo'shuv. Bizda AA, ya'ni bu 2 xonali son. O'tgan darslarimizda aytgandik, ya'ni AA degani bu 10A plus A edi. Ya'ni 11. Demak, 11 A ni mana AA ni o'rniga qo'yaman. Ya'ni 2 xonali son. Xo'p, endi 3 ta A bersa, bu 3 xonali son, ya'ni mana ko'rib turganingizdek, buni 111 A deb ketaman birdaniga. Sababi mana bu 100 liklar, mana bu 10 liklar, mana 1 liklar turibdi. Demak, 111 A taqsim 999 teng ekan A ga. Xo'p, demak 11 bilan mana 11 bilan 99 qisqarsa 9 tadan, 111 bilan 999 qisqarsa ham 9 tadan. Demak, bizdan qoladigan narsa A taqsim 9, A taqsim 9 va yana A taqsim 9. Shu teng ekan A ga. Bizda A teng bo'ladi bundan. 3 ta A taqsim 9 bor, o'shaning uchun 3 ta A taqsim 9 ga ko'paytiryapmiz. Demak, A taqsim 3 ga teng ekan. Endi bizda hozir bu A ni ifodalab oldik, ya'ni A sonimiz, ya'ni mana katta A teng ekan A taqsim 3 ga. Endi aytyapti savol. Mana shu yig'indi 3 ga bo'linsa deyapti, A ni toping deyapti. A necha bo'ladi? A 9. 3 bo'ladi, 9. A 9. A 9.
Hop, nimaga 3, nimaga 9? Hop, demak e'tibor qarating, 0 butun davrda a degani bu a taqsim 9 ga teng. 0 butun davrda 2 ta a degani bu a taqsim, ya'ni 2 xonali a taqsim 99 ga teng. Qo'shuv 0 butun 3 ta a degani bu 3 ta a taqsim 999. Agar o'tgan darslarimizda qatnashgan bo'lsangiz, mana buni yaxshi tushunib olgansiz. Demak, qatnashmagan bo'lsangiz, aytib o'tib ketaman. Demak, 2 xonali a sonimizda biz birinchi xonasini 10 ga, ikkinchi xonasini 1 ga ko'paytirib 10a plus a shaklida yozib olishimiz mumkin. Ya'ni 10 a ga a ni qo'shadigan bo'lsak 11a. Xo'p, keyingisini ham 3 xonali a sonimiz. Demak, buni yozib olishimiz mumkin. Birinchisini yuzliklar, ikkinchisi onliklar, uchinchisi birliklar, ya'ni birinchisini 100 ga, ikkinchisini 10 ga, uchinchisini 1 ga ko'paytirib shunda qo'shadigan bo'lsak, bunda 111a kelib chiqdi. Endi mana bu a o'rniga biz qo'yyapmiz. Demak, qaniydi, mana 11a ni qo'ydik. Xo'p, 3 ta a o'rniga esa 111a ni qo'ydik. Shunda mana bu yerdan qisqartirdik. Demak, a taqsim 9 qo'shib a taqsim 9 qo'shib a taqsim 9 teng a ekan. Bunda 3 ta bo'lgan uchun uchalasini shunday qo'shyapmiz. 3 ko'paytirib a taqsim 9 teng a taqsim 3 deb yozdim. Endi savol berdim. A nechiga teng? 3 ga bo'linsa deb. Xo'p, demak, 3 ga ekan. Yana kimda qanaqa variant bor? Hamma variantni eshitib kim? Xo'p, 6 yoki 9 yana. Endi endi shu yerda bitta narsani aytib o'taman. Men mana bu yerda qisqartirishga haqqim yo'q. Nega? Chunki haqqim yo'qligiga sabab mana buni ko'paytirmayman men. Mana shuni o'zini butun son chiqish kerakda, mana shuni o'zi. Mana shuni o'zi butun son chiqadigan bo'lsa, mana shuni o'zi butun son chiqadigan bo'lsa, mana bu o'zi alohida 3 bilan qisqarib ketadi, keyin 3 ga bo'linadi, ya'ni. Endi hozir variantlar tug'iladi. Qisqartirish, ya'ni mana bu bilan buni qisqartirish mumkin emas. Aha. Endi qarang. 3 ko'paytirilgan. Endi qarang. 3 ko'paytirib a taqsim 9 taqsim 3. Ya'ni 3 ga qoldiqsi bo'linadi, deyapti. Endi 3 ga qoldiqsi bo'linsa, o'zi mana bu yerda qoldiqsi bo'ldi. Endi xo'p, variantda aha. Shunday. Shunday. Endi mana. Xo'p, alohida list ochaman. A teng 3 deb olaman. E'tibor qarating. Mana a teng 3 degan holatni ko'rib chiqamiz. Nimaga ayni a teng 3 emas degan ko'p savol bo'lyapti. Demak, a teng 3 bo'lsa nima bo'ladi? Demak, katta a sonimiz 0 butun davrda a edi. Qo'shuv 0 butun davrda a edi. Qo'shuv 0 butun davrda 3 ta a edi. Endi a ning o'rniga 3 qo'yib hisoblaymiz. E'tibor qarating. Shu yerda 0 butun davrda 3, qo'shuv 0 butun davrda 33, qo'shuv 0 butun davrda 333. Endi bu degani har bittasi 1 taqsim 3, 1 taqsim 3, 1 taqsim 3 deb ifodalayman. Endi 1 taqsim 3 qo'ysak 1 bo'ladi.
Endi bir bo'ladi, to'g'rimi? Endi savol, bir uchga qoldiqsiz bo'ldim. Bo'linmaydi. O'shaning uchun men ana uch ololmadim. O'shaning uchun mana bu yerda qisqartirishga haqqimiz yo'q. Mana bu bilan buni qisqartirishga haqqimiz yo'q. Ha. O'shaning uchun olamiz. Agar 3 ta olib qo'yadigan bo'lsa, biz mana buni 1 da olib ketamiz-da. Men o'shaning uchun a teng 9 dedim. Chunki mana bu kasr sonimiz butun son bo'lishi kerak. Qachon? A teng 9 bo'lganda. Xo'p, endi a ni o'rniga shunday, a ni o'rniga 9 qo'yib hisoblaymiz, ya'ni isbotlaymiz desak ham bo'ladi. 0 butun davrda 9 qo'shuv 0 butun davrda 99 qo'shuv 0 butun davrda 999. Demak, buni qiymati 1 chiqadi, buniki ham 1 chiqadi, buniki ham 1 chiqadi. Ha, ya'ni 3 bo'ladi. Demak, 3 3 ga bo'ldi. O'shaning uchun men 9 deb oldim. Kimda savol bor, kimda e'tiroz bor? Shunday. 3 ni chiqarib ketdi, 2 chiqib ketdi, 6 chiqib ketdi, 8 chiqib ketdi, 2 edi. Aha. Kimda savol bor yana mana shu bo'yicha? Ha, bunaqa misollarimiz hali ko'p. Birinchi test hali bu. Adashmasam, 2 ta testmi, 3 ta testmi bor. Xo'p, demak. Xo'p, demak, e'tirozlar yo'q bo'lsa, keyingi misol boshlayveramiz. Aha, video qilib hozir mana yozib olinyapti video. Aha, xo'p. Demak, 7-chi misol. Yig'indi quyidagilardan qaysi biriga bo'linmaydi, deyapti. Faktorial tushunchasi haqida yana ozgina bir aytib o'tib ketaman. Qandaydir n faktorial berilsa, bu degani 1 dan o'shangacha bo'lgan sonlar ko'paytmas. Bu n faktorial tashkil qiladi. N har doim bu natural son bo'lishi kerak, ya'ni ko'p savol berib qoladi, -1 faktorialimiz nechaga teng degan. O'shanda bizda aniqlayin soha degan tushuncha bor. Aniqlayin soha bo'yicha mana bu n imiz natural son bo'lishi kerak. Chunki ko'p bolalar beradi-da, qiziquvchan baribir o'quvchilar ham. Ustoz deydi, 3 faktorial hisobladingiz deydi. 1 ko'paytir, 2 ko'paytir, 3, ya'ni 6 deydi. Xo'p deydi. -3 faktorial bo'lmaydimi deydi? Bo'lmaydi. Nimaga? Chunki n natural son aniqlayin sohasi bo'yicha deb tushuntirib qo'yardim. Demak, hozir ham shuni aytib qo'yishga to'g'ri keldi, chunki savol bo'lmasligi uchun qo'shimcha. Endi mavzuga qaytamiz, misolga qaytamiz to'g'rirog'i. 10 faktorial qo'shuv 11 faktorial qo'shuv 12 faktorial teng. Boya aytdik, 10 faktorial 1 dan 10 gacha ko'paytma, 11 faktorial 1 dan 11 gacha ko'paytma, 12 faktorial 1 dan 12 gacha ko'paytma. Endi shu yerda o'ylashlaringiz mumkin ba'zilaringiz, har birtasini erinmay ko'paytirib chiqamiz ekanda, 1 dan 10 gacha, 1 dan 11 gacha, 1 dan 12 gacha deb. Unaqa qilmaymiz, unaqa qilish niyatimiz yo'q. Matematiklar ozgina dangasa bo'ladi. Ya'ni mana shu undan hammasini 10 faktorial chiqara olaman. Demak, 1 qo'shilgan 11 qo'shilgan 11 ko'paytirilgan 12 qoladi. Teng. 10 faktorial ko'paytiruv 1 qo'shuv 11 qo'shuv 11 ni 12 ga ko'paytirsak, adashmasam 132 bo'lardi. 10 faktorial ko'paytirilgan. Xo'p, 1 ga 11 ni qo'shsak 12, 12 ga 132 ni qo'shsak 144. Ko'paytirilgan 144. Demak, bu yerda bo'linmaydi deb so'rayaptikan. Xo'p, 10 faktorialda 10 bor-a?
ikkinchi javoblarni chiqarib tashlash usulidan foydalanamiz. Buni qarang. Quyidagi yig'indan qaysi biri bo'linmaydi? Demak, A javob chiqib ketdi. Nega? Chunki bo'linadi bu. Endi 10 faktorialimizda 10 faktorialimizda 5 bormi? Endi o'sha 144 5 ga ko'paytirib qo'yaylik yoki 10 bormi? Yoki 10 ga ko'paytirib ko'raylik. Demak, 144 ni 10 ga ko'paytirsak 1440 hosil bo'ladi. Endi 1440 mana shulardan qaysi biriga bo'linmas ekan, tekshirib ko'ramiz. 8. Yana. Yana. 500. Xo'p, agar orqasiga yana bitta 0 qo'shadigan bo'lsangiz. 500 ga bo'linmaydi. Xo'p, 420 gacha. 420 ga ham bo'linmay qolar ekan. Xo'p, yana bitta 0 qo'shsamchi. 2 bor, 5 bor, 2 ta 0 qo'ysam. Demak, mana. 0 qo'shganimiz sababi 1dan 10 gacha ko'paytmamizda. 8, 9, 10. Xo'p, 5 bilan 2 da 1 ta 0 bor, 10 da 2 ta 0 bor. Demak, jami 2 ta 0 qo'sha olar ekamiz. Tushunarli? Xo'p, variantlarda tub ko'paychi ajratib ko'ramiz. Demak, B variantga qaraydigan bo'lsangiz, B variant 350. Keyin 350 da alohida list ochib, tub ko'paychi ajrataman. Endi nimaga tub ko'paychi ajratganimda hozir oxirroqda tushunib olamiz buni. 350. Demak, 2 ga bo'lamiz. 1, 7, 5, 175. 175 imiz 6, 5 ga bo'lamiz. 35. 5 ga bo'lamiz. 7, 7 ga bo'lamiz. 1. 350 teng ekan 2 ning birinchisi, 5 ning birinchisi, 5 ning ikkinchisi uzr, 7 ning ya'ni kvadrat 7 ning birinchisi. Endi mana shu yerda e'tibor bering. Bizda ko'paytmamiz boyagi. Mana boyagi qaytaraman. Ko'paytmamiz mana bu yerda javobimiz chiqqan javob 10 faktorial ko'paytirib 144. Hozir biz B javobni tekshiryapmiz. B javobni tekshirmoqdamiz. Mana bu yerga B javob yozib qo'yaman va mana bu yerga 10 faktorial ko'paytirilgan 144 yozaman. Endi savol. 10 faktorial ichida bitta 2 bormi? Bor. 10 faktorial ichida 2 ta 5 bormi? Bor. 10 faktorial ichida 7 bormi? Bitta. Demak, A javob bo'linib qolar ekan. E B javob bo'linib qolar ekan deganim. Tushunarli shunga. Ya'ni mana buni taqsim desam 350 ni, ya'ni 2 ni birinchisi ko'paytirib 5 ni ikkinchisi ko'paytirib 7 ni birinchisi desam 10 faktorialdagi sonlar bilan mana bular qisqarib ketadi. Tabiiyki mahraj 1 bo'lib qoldimi? Bu bo'lindi degani. Tushundingmi? Nima qilayotganimni? Xo'p, endi C javobni tekshiramiz. Demak, C javob C variantimiz berilganda mana 3800 berilgan ekan. Demak, 800 ni ham tub ko'paychi ajratamiz. Demak, 800 2 ga bo'lamiz 400, 2 ga bo'lamiz 200, 2 ga bo'lamiz 100, 2 ga bo'lamiz 50, 2 ga bo'lamiz 25. Xo'p, 25 bo'lsa 5 ga bo'lamiz. 5, 5 ga bo'lamiz 1. Xo'p, 800 teng ekan. 2 ning 5-inchisi ko'paytirib 5 ning 2-inchisi. Endi savol tug'iladi. 10 faktorial ichida 5 ta 2 bormi-ki? Ya'ni mana shu ko'paytmamizda to'g'riroq 10 faktorial ko'paytirib 144 da. Demak, orqaga qaytamiz, mana. Xo'p, mana bitta
kvadratda mana bu 4 degan 2 ni kvadrat degani 2 da 3 da bo'ldi. 6 da bor, 4 da, 8 da, 3 da bor, 9 da. Ha, 10 da ham bor. Demek 5 da 2 topishimiz mumkin ekan. İyi 5 da kvadratı ham bor. Demek C javobga ham bo'linib qolar ekan. Tushunarlimi nima qilayotganim? Demek C javob ham variantlardan chiqib ketdi. Xo'p, D javobga qaraydigan bo'lsak 500 endigiz. Xo'p, demek D javob 500. Demek 500 da ham ajratamiz. 2 ga bo'lsam 250, 2 ga bo'lsam 125. Xo'p, keyin 3 ga bo'linar ekan, 5 ga bo'linar ekan, uzr. 5 ga 25, 5 ga 5, 5 ga 1. Xullas 500 teng ekan. 2 ning kvadrati 5 ning kubi. Endi 10 faktorial ko'paytirib 144 imizda 2 ning kvadrati bor. 5 ning kubi 10. O 5 ning 5 ning kubini tekshiramiz. Bitta bor, ikkita bor. 2ta chiqib qoldi. Lekin bizga nechta kerak? 3ta kerak edi. Bizda 2ta bo'lgan uchun D javobga bo'linmas ekan. Xo'p, 420 ni ham tekshirib ko'ramiz. 420 ni tekshirib ko'ramiz. Demak, E javob 420. Xo'p, 420 ni tuqib ajratamiz 2 tadan. Demak, 210 2 tadan, 105 3 tadan, 35 5 tadan, 7 7 tadan 1. Demek 420 degani 2 ning kvadrati 3 ning birinchisi, 5 ning birinchisi, 7 ning birinchisi. Demek 10 faktorial ko'paytiruv 144 imizda 2 ta 2 bor, 1 ta 3 bor, 5 bor, 7 bor. Demek hammasi bo'lgani uchun bunga bo'linib qoladi. Demek biz to'g'ri javobimiz shunday 500, ya'ni D javob. Mana mı? Ha, mana 11, 11. Ha, 11. Keling, o'chirib qo'yib, 11 yozib qo'yaman. Mana pastdan 11 yozgandim. Endi xayolan ketib qolganda. Demak, tushunarli bo'lgan bo'lsa, navbatdagi 8-chi misolimizga o'tamiz. Xo'p, 8-chi misol sonning tub bo'luvchisini toping debdi. Demak, 8-chi misolimiz hozir Zoom dasturimiz o'chib qolishi mumkin. Xo'p, 1 minutdagi vaqtimiz qolgan ekan. O'shaning uchun hozir Zoomni shunday o'chiramandan qaytadan kiraman. Ha, qaytib kiraysizlar, chunki 1 minutdan o'chib qoladi. Endi qizg'in boshlaysa, o'chib qolgan yomonda. Eslatib o'taman, Zoom dasturimiz 40 minutda, har 40 minutda o'char ekan. O'shaning uchun avtomatik chiqib ketishlar bo'lmoqda. Demak, 22 xuddi shunday. Demak, 8-chi misol, vaqtni ketkizmaymiz. Demak, 8-chi misol berilyapti. 22 ning kvadrati qo'shuv 44 ning kvadrati qo'shuv 66 ning kvadrat. Endi hammasida e'tibor qaratsak, 22 ning kvadrati bor. O'sha 22 ning kvadratini qasdan tashqari chiqaraman. Natijada bizda 1 qo'shuv 2 ning kvadrat qo'shuv 3 ning kvadrat hosil bo'ladi. Teng. Xo'p, endi 1 daki 1 bo'ladi o'zi. 2 ning kvadrat 4, 3 ning kvadrat 9, demak uchalasini qo'shadigan bo'lsak 14 bo'lar ekan. A 14 bo'ladi, 14. 22 ning kvadrati
ko'paytirilgan 10 tur. Bizda endi savolni o'qiyman. Sonning tub bo'luvchisini toping. Demak, tub bo'luvchisi mana ko'rib turganingizdek 7. Kimda savol bor mana shu bo'yicha? 7 qanday chiqqanini tushuntirib bering. Aha, xo'p. Demak, bir boshdan tushuntirishga harakat qilaman. 22 ning kvadrati qo'shib 44 ning kvadrati qo'shib 66 ning kvadrati. Demak, har bittasida 22 ning kvadrati bor. Mana bundan 22 ning kvadrati chiqib ketsa, 1 qoladi. Mana bundan 22 ning kvadrati chiqib ketsa, ya'ni bu degani 22 ko'paytir 2 degani 2 qoladi, ya'ni 2 ning kvadrati. Mana bundan 22 ning kvadrat chiqib ketsa 3 ning kvadrat qoladi. Va mana shu qavs ichida qolgan narsani yig'indini men hisoblayapman. Demak, 1 ga 2 ning kvadrat 4, 3 ning kvadrat 9. Demak, 3 ta yig'indini qo'shadigan bo'lsak, bizda 14 hosil bo'ldi. Demak, 22 ning kvadrati ko'paytirilgan 14. Endi savol aytayapti, sonning tub bo'luvchisini toping. Demak, 14 tarkibida, ya'ni 14 degan 2 ko'paytirib 7 degan, to'g'rimi? O'sha 2 ko'paytirib 7 da bizda mana shu bitta tub bo'luvchi 7 bor. Qolganlar to'g'ri kelmaydi. Mana 1 da, misol uchun tub bo'luvchi deya olmaymiz, chunki 1 o'z tub son emas. 6 ham tub son emas, uni ham ayta olmaymiz. Bitta 3 bilan 13 qolib ketadi variantda. 3 bilan 13 bo'la olmaydi. Nimaga? Chunki 22 degani ham o'zi 2 ko'paytirib 11 ning kvadrati ko'paytirilgan 14 teng. Demak, 2 ning kvadrati ko'paytirib 11 ning kvadrati ko'paytirilgan 2 ko'paytirib 7 yoki 2 ning 3-chi darajasi 7 ning 1-chi darajasi 11 ning 2-chi darajasi. Mana shu 3 ta tub sonlardan biri bo'lishi kerak mana shu yerda. Demak, bu yerda bittasi mana 7 bor. O'shaning uchun 7 olindi. Hozir bu yerda variantlarimizda 11 bermagani uchun 7 bergani uchun 7 ni oldik. Demak, navbatdagi misolimizga o'tamiz. Xo'p, navbatdagi misolimiz 9-chi misol. 15 faktorial sonini 1001 ga bo'lganda qoldiqni toping. Xo'p, endi keling sizlar bilan bitta narsani tekshirib ko'ramiz. O'zi 1001 tub sonmi, tub son emasmi o'shani? Xo'p, buning uchun tub ko'paytirish ajratamiz. Demak, 1001 deb yozib olaman. Eng kichik tub son 2 dan boshlasak 2 ga bo'linmaydi. Undan keyingisi 3 ga bo'lmoqchi bo'lsa 3 ga ham bo'linmaydi. 5 ga bo'lmoqchi bo'lsa 5 ga ham bo'linmaydi. 7 ga bo'lmoqchi bo'lsak, keling 7 ga bo'lib ko'ramiz, nima bo'lar ekan. Menimcha bo'linar edi 1001 soni, adashmasam. Ha, bo'linar ekan. 143 chiqar ekan. Endi 143 11 ga bo'linadi adashmasam. 11 ga bo'lib ko'radigan bo'lsak 13 chiqar ekan. Demak 13 13 ga bo'linadi, 1 chiqar ekan. Endi bizdan savol aytayotdi boshida 15 faktorialni deyapti. 1001 ga bo'lganingda necha qoldiq chiqadi deb so'rayapmiz. Xo'p, demak 15 faktorial taqsim 7 ko'paytirilgan 11 ko'paytirilgan 13. Endi 15 faktorial degani 1 dan 15 gacha ko'paytma. Mana shu 1 dan 15 gacha ko'paytma tarkibida 2 bor, 7 bor, 11 bor, 13 bor. Natijada qisqarib ketadi. Qisqarib ketdi degani bu bo'lindi degani, ya'ni qoldig'imiz 0 ga teng. O'shaning uchun to'g'ri javobimiz A javob. Demak, tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingi misolga o'tamiz. 48 va 60 10-chi misol. 48 va 60 sonlarning nechta tub bo'lmagan umumiy bo'luvchilari mavjud? Xo'p, demak, umumiy bo'luvchi degani ikkalasida ham bo'linadigan sonimiz, ya'ni ikkalasiga ham bo'luvchi bo'lgan son bir xil bo'luvchisi umumiy bo'luvchi hisoblanadi. Keling shuni erinmasdan yozsak ham o'zi ko'p bo'lmaydi umumiy bo'luvchilar. Xo'p, birinchisi
Umumiy yo'lovchi emas. Bir. Kengisi 2, ikkalasi ham 2 ga bo'linadi. Kengisi 3, ikkalasi ham 3 ga bo'linadi. 4, 6, 8. To'g'ri yozdimmi? Ha, 8 bo'linmaydi, chunki 48 ga bo'lingan bilan 60 ga bo'linmaydi. 9 to'g'ri kelmaydi, 10 bo'lmaydi, 11 bo'lmaydi, 12. Kengisi 13 bo'lmaydi, 14 bo'lmaydi, 15 bo'lmaydi, 16 bo'lmaydi. Endi savolni o'qiyman. Savol eshiting. Sonlarning nechta tup bo'lmagan umumiy bo'luvchilari mavjud? Demak, 2 bilan 3 tushini chiqarib tashlaymiz. 1, 4, 6, 12, ya'ni 4 ta ekan. Demak, 10-chi misolimizga A javob. Tushunarli? Demak, navbatdagi misolimiz 11-chi misol. Mana shu sonni nechta bo'luvchisi bor deb so'ramoqda. Demak, nechta nol bor ekan, sanab olamiz. Keling. 1 ta nol. Mana 1 ta nol, 2 ta nol, 3 ta nol. 4 ta 0, 5 ta 0, adashmasam 5 ta 1, 2, 3, 4, 5 ta. Demak 5 ta 0 bor ekan. Mana shu mana bunda yozaman. 52 ko'paytirilgan 10 darajasi 5 teng. Xo'p, 52 degani 3 ko'paytirilgan 14 degani, adashmasam. 4 ko'paytir 13 ekan. 3 ko'paytir 14 emas, 4 ko'paytir 13. 4 ko'paytirilgan 13 degani ko'paytirilgan. Xo'p, 10 demak mana bunda yozaman. 2 ko'paytirib 5 ning 5-inchisi teng 2 ning kvadrati 13 ning 1-inchisi, 2 ning 5-inchisi, 5 ning 5-inchisi. Xo'p, soddalashtiradigan bo'lsak, 2 ning 7-inchi darajasi ko'paytiruv, 5 ning 5-inchi darajasi ko'paytiruv, 13 ning 1-inchi darajasi, ya'ni biz tup ko'paytiruvchilarga ajratib qo'ydik hozir mana shu tarzda. Sonning nechta bo'luvchisi bor? Endi bizda natural bo'luvchilar son degan tushuncha bor edi. Natural bo'luvchilar soni mana shu kanonik yoyilmaga, kanonik yoyilmadagi darajalarga 1 da qo'shib ko'paytirardik. Ya'ni 7 plus 1 ko'paytirilgan, 5 plus 1 ko'paytirilgan, 1 plus 1 teng 8, 6, 2 teng 6 kere 2 12, 12 8 ko'paytirsak 96. Xo'p, endi mana shu yerda savolda ozgina xatolik ketgan. Nimaga endi men xatolik ketgan deyapman? Savol. Xo'p, nimaga aynan xatolik ketgan? Chunki mana bu yerda nechta bo'luvchisi bor deyapti. Endi savol. Mana shu sonda bo'luvchisi minus 2 bo'la olam? Minus 2. Bizda nechta natural degan yo'q, faqat bo'luvchisi bor deyapti. Minus 2 mana shunga bo'luvchi bo'la olam. Mana shu katta sonimizga 5 million 200 mingga. Minus 2 bo'la oladi. Minus 10-chi? Bo'la oladi. Biz hozir faqat biz faqat natural bo'luvchilar sonini topdik. Bizda butun bo'luvchilar sonimiz teng 2 ko'paytirib natural bo'luvchilar soniga. Ya'ni 2 ko'paytirib 96 ga. Bu degani 192. Demek bizde asıl cevabımız 192 buluş gereğiydi. Çünkü mana bu 96 fakat bu müsbatlar ki agar yana bir de 96'ını koysak bu mafilardı ki buladı. Demek cami yığındımız bütün buluşlar sonunu berat. Mana şurada savaldı ne işte natural degen çünkü buluş gereğiydi.
agar o'zimizda o'zbek testlarda bo'lsa, mana shunda nechta natural berilishi kerak. Agar nechta butun beriladigan bo'lsa, 192 ni olib ketamiz. Tushunarli-a? Javob, ya'ni yana qaytaraman. Agar o'zimizda imtihonda testlarda bo'lsa, agar nechta natural bo'luvchilar demasa, nechta bo'luvchi desa 192 ni oling. 192. 96 deb adashib yozib qo'ymang, chunki butun bo'luvchilar soniga manfiy sonlar ham kirib ketadi. 12-chi misol. Xo'p, mana shu A bo'lsa sonlar yuqorida berilgan, shunga ko'ra B plus C taqsim A ni toping deyapti. Endi 1j 5 ga bo'lsak 1 qolyapti ekan. 1 f ga ni 3 ga bo'lsak mana shu 2 xonali son qolyapti ekan. Demak, men mana shu savollar xatoli bor deb hisoblayman. Nega? Chunki mana bu yerda e'tibor qaratsangiz, 1 ga berilyapti, to'g'rimi? 1 ga bu 2 xonali son. Ya'ni tukub ajratilgan shakl bu, adashmasam. Endi 1 ga ni 5 ga bo'ladigan bo'lsak, hech qachon 2 xonali sonni 5 ga bo'lganda bo'linmamiz 1 ga teng bo'lmaydi-da. Misol uchun eng kichik 2 xonali sonni 10 ni 5 ga bo'lib ko'rsak ham bo'linma 2 chiqadi. O'shaning uchun bu savolda qayerdadir xatolik ketgan. O'sha xatolik topolmadim to'g'risi. Tushunarli? Chunki mana isbot turibdi. 2 xonali sonni 5 ga bo'lsak, hech qachon 2 chiqmaydi. Bu konkret nimani ko'rib tursangiz, qarasangiz bu tup bo'lib ajratilgan, ya'ni tup sonlarga bo'linib chiqilgan. Faqat mana shu yerga kelib 1 ga ni 5 ga bo'lib qo'ygan, 1 chiqargan. Mana shu 1 ning o'rnida boshqa son bo'lishi kerak edi. O'shaning uchun 12-chi misol xatoga olib ketaman. Bo'ladi. Agar kimda chiqib qolsa, mana shu misol o'zimga tashlab qo'ysa yaxshi bo'ladi yo guruhpaga. Menimcha xatosi bor. 13-chi misol. X musbat son bo'lib 489 sonini x ga bo'lganda bo'linma 4x qoldiq topilsin. Degan savol beryapti-kan. Demak x imiz butun son ekan. Musbat 489 ni x ga bo'lganda bo'linma 4x chiqyapti ekan. O'sha qo'shli qoldig'imiz nech chiqadi deb so'ramoqda bizda. Xo'p, demak, keling bitta mana shu yerdan chizaman dona qoldiqli bo'lishga doir formulaga o'xshagan narsa yozib qo'yaman. Qandaydir a sonni b songa bo'lsak, C bo'linma chiqib R qoldiq chiqadi. O'sha R qoldiq topish uchun A dan B sani ayirardik. Ya'ni qoldiq topish uchun. Xuddi shu qoidani mana shunga tatbiq qilib ko'ramiz. Xo'p, demak, Q teng, ya'ni qoldiq teng 489 dan ayiraman 4x ning kvadratini. Endi shu yerdan x ni topib olishim kerak. Faqat 489 dan o'shani mana buni ayiradigan bo'lsak, manfiy son hosil bo'lib qolmas kerak, ya'ni bu 0 dan katta bo'lishi kerak. Va mana undan ham kichkina bo'lishi kerak. Chunki qoldiq qoidasi bor edi. Xo'p, demak, qoldig'imiz 0 dan katta, lekin bo'luvchidan kichkina bo'lishi kerak edi.
Endi shu shartni qanoatlantiruvchi, keling bitta x son topamiz. Xo'p, demak bu shartni qanoatlantiruvchi x teng adashmasam, oldin ishlaganimda necha qo'ygandik? 10 qo'ysak 400 bo'lib 89 bo'lib ketar ekan. O'sha katta son bo'lib ketar ekan. Xo'p, 11 qo'yadigan bo'lsak. Xo'p, 11 qo'yib ko'rak nima bo'lar ekan. X to'g'riga 11 qo'yapmiz. 489 ayrilgan 4 ko'paytirilgan 11 kvadrat 121 teng. Xo'p, 489 ayrilgan 4 ni 121 ko'paytirsak 484. Demak, ayradigan bo'lsa 5. Demak, qoldig'imiz 5 ga teng ekan. Endi shartlarni qanoatlantiryapti, tekshirib ko'ramiz. Xo'p, x mana bu b, q bu yerda r. Demak, birinchi mana bu shartni qanoatlantirdi. Chunki mana haqiqatdan 5 emas, 11 dan kichkina. Ham desa 0 dan katta. Demak, bizda x 11 bo'lganda qoldiq 5 ga teng chiqar ekan. Ya'ni A javob. Endi shu yerda tabiiy holatda savol tug'iladi. Nega aynan 11 da oldingiz? Yo 10 da olmadingiz, yo 12 da olmadingiz. Endi mana shu yerda men o'yladim. Agar 10 ni qo'yib ko'rsam, mana x o'rniga 489 ayrilgan 4 ko'paytir 100, ya'ni 400 bo'ladi. 10 ni qo'yganimda qoldig'im 89 chiqib ketadi. Tabiiyki bu bo'lishi mumkin emas. Chunki bo'luvchidan kichkina bo'lishi kerak. Endi yana savol tug'iladi. Biz nega aynan yana 11 da oldik? Nega 12 emas? 12 ham bo'lishi mumkin-ku degan. Xo'p, 12 ni qo'yadigan bo'lsak 489 dan ayirsak, demak, ayrilsa 4 ko'paytirib 12 ning kvadratini. Ya'ni manfiy son hosil bo'lib qoladi, ya'ni -87. Bizda qoldig'imiz 0 dan katta chiqish kerak. O'shaning uchun ham bu holat ham bo'lmaydi. Bitta x teng 11 bo'lgan holatdagina bu o'rinli. O'shanda qoldig'imiz 5 chiqadi. Tushunarli-a? Xo'p, demak, tushunarli bo'lgan bo'lsa, navbatdagi misolimiz 14-chi misol. 3 xonali ABC, SAB, BSA sonlarining yig'indisi bo'luvchisi eng katta tup son topilsin deyapti. Endi o'tgan darslar eslaymiz. ABC 3 xonali son, BSA 3 xonali son, SAB 3 xonali son. Demak, mana shularning yig'indisini yozishim kerak. Demak, ABC deganda o'zi 100A qo'shuv 10b qo'shuv c. Xo'p, BSA degani 100b qo'shuv 10c qo'shuv a qo'shilgan. SAB degani 100c qo'shuv 10a qo'shilgan b teng. Endi o'xshash hollarni ixchamlaymiz. Demak, 100a ga a ni qo'ysak 101a, 101a ga 10 a ni qo'ysak 111 a hosil bo'ladi. Xo'p, b ni ham xuddi shunday qo'shadigan bo'lsak 111 b, c ni ham xuddi shunday qo'shadigan bo'lsak 111 c. Endi e'tibor qaratsangiz, har bittasida 111 bor. O'shani chiqarsak a plus b plus c qoladi. Endi savol aytayapti. Yig'indisining bo'luvchisi eng katta tup son topilsin. Endi mana shu 111 ga bo'linadigan mana shu yerda eng katta tup son qaysi biri ekan? Demak, variantlarni ko'rib chiqamiz. Xo'p, 111 ni 41 ga bo'lamiz. Demak, bo'linmay qolar ekan. 111 ni 37 ga bo'lamiz. Demak, 37 ga bo'lsak, bo'linar ekan. Demak, biz to'g'ri javobimiz D javob. Endi savol tug'iladi. 23, 17, 11 nimaga olmadik? Bo'linish mumkin-ku degan. Xo'p, agar bo'linib qolsa ham, misol uchun mana keling, 111 ni 23 ga bo'lamiz. Bo'linmar ekan. Xo'p, 111 ni 17 ga bo'lamiz. Bo'linmar ekan. 111 ni 11 ga bo'lamiz. Bo'linmar ekan. 37. Misol uchun, mana bu hozir hech qaysi bo'linmadi. Bitta qo'shimcha variant kiritaman. F variant deyman, 3. F 3 dedim. Endi bizda savol tug'iladi.
37 bilan 3 qanunlantirib qolar ekan degan. Qanunlantiradi, to'g'ri. Ya'ni 111 da ikkalasi ham tup bo'luvchisi. Lekin bizda bitta shart bor. Eng katta tup son degani uchun 3 chekinadi. Ya'ni 3 ta ola olmaymiz, 37 ni ola olamiz. O'shaning uchun 37 vat degan variantni oldik. Tushunarli? Demak, navbatdagi misolimiz 16-chi misol. A natural sonni 36 ga bo'lganda bo'linmada n qoldiqda n kvadrat chiqadi. Shunga ko'ra A sonni eng ko'pi bilan qanday son bo'lishi mumkin? Demak, keyin biror A son bor ekan, o'shani 36 ga bo'lyapti ekan. Demek A son 36 bo'layotgan. Qandaydir n chiqyapti va qoldig'imiz n kvadrat chiqyapti. Endi mana shu yerda bo'luvchi qoldiqdan kichkina bo'lishi kerak, ya'ni 36 qoldig'imizdan katta bo'lishi kerak. Boya kelishdik, mana boyagi shart bo'yicha, mana shu shart bo'yicha ko'ryapman hozir. Demek baholab oldik. Endi mana shu yerda A'ni topishimiz kerak. Xo'p, A'ni qanday topamiz degan savol tug'iladi. A teng 36 ko'paytirib n, ya'ni mana bu ikkalasi ko'paytirib qoldiq qo'shiladi. Qo'shilgan n kvadrat. Shunda biz o'sha bo'linuvchini topamiz. Mana shu yerda 36, ya'ni enimiz 6'dan kichkinalik kelib chiqadi mana bu yerda. Demak, n 6'dan kichkina. Natural sonlarda olamiz. Hop, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'ni olmaymiz, 1, 2, 3, 4, 5'te olamiz. Hop, 1, 2, 3, 4, 5'te koyup görsek, bizde 5'te cevap çıkardı. Lekin bizde savol şartı ayda yaptı. En kopu bulan yaptı. En kopu bulan. En kopu bulan bugün için en de niçin olamış şimdi? En kopu bulan diyen için. 6'dan kichkina en kattası, yani 5. 5 de olamız. Demek A teng eken 36 köpaytırılgan 5 koşu 5'nin kvadratı teng. 36'ın 5'e köpaytırılgan bu sek 180 koşulgan 25 teng 205. Demek en katta kıymatımız 205 ke teng eken. Doğru cevabımız S cevap. Endi şu orada köpçülü adaşadı, yani mana şu şartta omaya ketadı mana bunu. Şuna taşlayıp ketadı da onu. Başka son kanatlandırıp kalsa o şengi ötüp ketadı. Lekin bizde bo'luvchi har doim qoldiqdan katta bo'lishi kerak degan shartni ko'plar tashlab ketadi. O'shani hech qachon yoddan chiqarmaslik kerak. Ya'ni shunaqa misol kelib qolsa. Tushunarli bu misol? Aha. Ha, qo'yib. Nimaga endi 5 topib qo'ydik degan savol ham tug'iladi. Chunki yana qaytaraman. Eng ko'pi bilan degani uchun 5 ta oldik. Agar eng kami bilan degani uchun desa, endi 1 olardim. Bu minimum qiymat, ya'ni eng kami bilan, mana bu eng ko'pi bilan maksimum qiymat. Na. Shunday. Shunday, shunday. Demak, tushunarli bo'lgan bo'lsa, navbatdagi misolimiz 17-chi misol. Bir bola zinadan ikkitadan chiqib, uchta uchtadan tushmoqda. Shunga ko'ra zina necha pilla poyadan iboratligi qaysi birida to'g'ri ko'rsatilgan? Aha. Xo'p, demak, ikkitadan chiqyapti ekan. Tasavvur qiling, zina bor. Bir sho'x bolamiz ikkitadan chiqyapti. Ikkitadan chiqyapti. Demak, bu degani zinalarimiz ikkiga karrali degani.
Ya'ni 2 bo'lib 3 bo'lib oladi. Hop, keyingisi. 3tadan qaytyapti. Ya'ni 3tadan tushmoqda. Tushdi deyik. Demak, zinalarimiz 3 ga qaradi. Endi shunday variantlardan son topishimiz kerak. Bir vaqtda o'zida 2 ga ham, 3 ga ham qarali bo'lishi kerak. Xuddi 6 ni bo'linish qoidasiga o'xshab. Demak, A variantni qaraydigan bo'lsak, 125 bu 2 ga qarali emas, o'shaning uchun chiqib ketadi. B varianti ham 135 2 ga qarali emas, chiqib ketadi. C variantimiz 142 2 ga qarali, lekin 3 ga qarali emas. 3 ga qarali emasligini qayerdan topdim? Ha, raqamlar yig'indisini qo'shdim, ya'ni 1 ga 4 ni qo'shdik, 5 5 ga 2 ni qo'shdik, 7 7 3 ga bo'linmaydi. O'shaning uchun bu ham chiqib ketdi. Xo'p, 136 2 ga qarali, 3 gacha. Qarali emas, sababi raqamlar yig'indimiz 10. Demak, bu ham chiqib ketdi. Bitta E javobimiz 2 ga ham qarali, 3 ga ham qarali. Qo Aha. Bo'ldi, bo'ldi. Qaytadan tushuntiraman. Xo'p, 17-chi masala. Qaytadan повторение. Bir bola zinadan 2tadan chiqib 3tadan tushmoqda. Shunga ko'ra zina nechta pillapoyadan iboratligini qaysi birida to'g'ri ko'rsatilgan? Endi tasavvur qiling, zina bor ekan. Zina keling, shuni ikkita chizaman, ildiz bo'lib qoldi. Orqaga qaytaramiz. Mana zina bor ekan. Xo'p, bitta bolamiz chiqyapti shundan. Bitta bola chiqyapti. Chiqqanda u bittaga sakramayaptida, prama ikkitaga sakrab ketyapti mana. Bir, ikki, mana. Mana shunday qilib, ya'ni ikkita ikkita zinadan chiqyapti u. Faqat bu chiqishida. Endi zinaga chiqishida 2tadan sakragani uchun, demak, zinalarimiz soni 2 ga qarali, ya'ni 2 ga bo'linadi deb oldik. Xo'p, endi o'sha bola tepaga chiqib oldi bir amallab. Endi pastga tushyapti. Pastga tushganda u tez tushyapti, ya'ni bittadan emas, 3tadan tushyapti. Misol uchun mana bu yerda biz zina desak, 1 2 3, mana bitta tushdi. Xo'p, 1 2 3. Misol uchun tasavvur qiling, mana bu yerda 3 bor. 3ta tushdi. Demak, tushayotganda 3tadan sakragani uchun, demak, bu zinamiz 3 ga ham qarali, ya'ni 3 ga bo'linadi degan. Bizda 2 ga ham 3 ga ham bo'linadigan yagona son, mana variantlarimizdagi yagona son E javob. Demak, yaxshi tushunarli bo'lgan bo'lsa. Shunday. Navbatdagi misolimiz 18-chi misol. M va N musbat butun son va mana shu shartni qanoatlantirsa, ya'ni bo'lsa, N eng ko'pi bilan necha bo'ladi deb so'rayapti. Faktorialmi? Faktorial. Bu 125 faktorial ichida 5 necha marta qatnashadi ko'paytmadi desa, biz xuddi oxirida nechta nol bilan tugaydigan formula bor-ku, o'shanga qo'yamiz. Ya'ni 125 taqsim 5 qo'shuv. 125 taqsim 25 qo'shuv. 125 taqsim 125 teng. Xo'p, 125 ni 25 ga bo'ladigan bo'lsak, 25 chiqar ekan. Qo'shuv. Keyingisi 5 chiqar ekan. Keyingisi 1. Qo'shadigan bo'lsak, 31. Demak, bundan 125 gacha ko'paytmachida 5 ning eng katta darajasi, ya'ni eng katta ko'p takrorlanuvchisi 31 ta.
Ya'ni 125 gacha ko'paytirsak 31 marta 5 takrorlanar ekan. Bizda o'sha n da eng ko'pi bilan so'rayotgan. Ha, 125 faktorial ichida 5 nechta marta takrorlandi? Shunday. Endi boshqa son bersa-chi degan savol tug'iladi. Keling, xuddi shu narsani yaxshiroq tushuntirishga harakat qilaman. 125 faktorial ichida 2 ning eng katta darajasini toping yoki 2 emas, keling kattaroq son bo'lib ketmasin, kichiroq son. 7 ning deymiz. 7 ning eng katta darajasini toping deydi. O'sha vaqtda ham mana shu formulaga qo'yamiz. 125 dan qism 7 qo'shuv 125 dan qism 7 ning kvadrati qo'shuv 125 dan qism 7 ning kubi va hisoblab qo'yamiz. 7 ni 4 dan olmaganimga sababi to'g'ri kasr o'qib qolar. Hozir mana buni o'zi ham adashmasam to'g'ri kasr o'qib qolar. Umumiy holatda aytadigan bo'lsam, n faktorial ichida qandaydir a ning eng katta darajasini toping desa, eng katta darajasini toping desa, m da a ga bo'lamiz, ya'ni butun qismga bo'lamiz. Qo'shuv m ni a ning kvadratiga bo'lamiz. Qo'shuv m ning a ning kubiga bo'lamiz va mana shunday tarzda davom etaveradi cheksiz. Qachongacha davom etadi desa, mana bu butun qismimiz to'g'ri kasrga kelguncha davom etadi. Tushunarli umumiy formula. Ya'ni ya'ni n faktorial sonimiz, ya'ni m gacha ko'paytma bo'lgan sonimiz. Har doim bitta narsa adashmang. 1, 2, 3 va hokazo m deb boshlanishi kerak mana formulaga tushish uchun. Agar mana shu misol uchun 5, 6, 7 ko'paytirib m deb ketgan bo'lsa, bu formulaga qo'ya olmaymiz. Sal boshqacharoq qilamiz. Buni Abiturient 1, 10, 11 kitobimizda misollarda tushuntirib berishga harakat qilaman. Tushunarli? Tushunarli bo'lgan bo'lsa, navbatdagi misolimiz 19-chi misol. A va B 5 ga bo'linuvchi sonlar bo'lsa, quyidagilardan qaysi biri ba'zi A va 5 B'lar uchun 5 ga bo'linmaydi? Xo'p, 2 son, 2 ta 5 ga bo'linadigan son yig'indisi har doim 5 ga bo'linadi. O'shaning uchun A javob chiqib ketadi. Bizga bo'linmaydi degan kerak. Xo'p, endi A yimiz 5 ga bo'linadigan son bo'lib, yana 5 ga ko'paytirilyapti, demak buni 5 chiqadi. Bayamiz 5 ga bo'linadigan son bo'lib, yana qo'yishsa baribir bu yana 5 ga bo'linib qoladi. O'shaning uchun bu javob ham chiqib ketadi. D javobi ham xuddi shu tartibda chiqib ketadi. Xo'p, E javob. Misol uchun A ni 10 deb olsangiz, B ni 5 deb olsangiz, 10 dan 5 tersak 5. Demak, 5 5 ga bo'linib qoladi. O'shaning uchun B javobi chiqib ketadi. Bitta kasr holatdagina bu 5 ga bo'linmay qolar ekan. O'shaning 19-chi misolimizga E javob. Yoki osonroq usul yo'qmi, mantiqiy topib qo'yasiz degan savollar bo'lishi mumkin. Xo'p, osonroq usul 5 ga bo'linadigan ikkita son oling. Misol uchun A 10, B teng 5. Yana bitta. A 20, B teng 10. Mana shu ikkita sonni qo'yib ko'rsangiz, ya'ni ixtiyoriy 5 ga bo'lingan sonni qo'yib ko'rsangiz, qanoatlantirsa qaysi birida o'sha to'g'ri javob bo'ladi. Bizda E javobimizda to'g'ri javob. Chunki bizda bo'linmaydi degani kerak. Xo'p, va nihoyat 20-chi misolimiz. N biror musbat butun son bo'lsin, quyidagilardan qaysi biri doimo juft? Xo'p, nimiz musbat butun son ekan. Xo'p, n o'rniga 1 qo'ysak, a mis 3 bo'lib qoladi, to'g'rimi? 1 ning kvadrati 1, 1 ga 2 ni qo'ysak 3. Demak, A javob o'yindan chiqib ketdi, chunki bizga juft kerak mana. Xo'p, B javobga 1 ni qo'yadigan bo'lsak 6 bo'lar ekan. Lekin shoshilmaymiz, juft tomon deb
Endi o'rniga 2 qo'yib ko'ray endi. 27, 27 to'q son. O'shaning uchun B javob ham chiqib ketadi. Tushunarli-a? Xo'p, C javob. Endi o'rniga 1 qo'yaylik. Demek C cevabım çıkıp yeterken. Hop D cevap. En doğru niye 1 koyayım? 0. En doğru niye 3 koyayım? 3'nin 5'incisi 243. Ayrılgın 3'nin 9. Cüftan hasıl bula. En doğru niye 2 koyup koyayım? 2 koysa Barbir juft son hosil bo'ladi. Demak, faqatgina D javobda juft son hosil bo'lar ekan. Keling E javobni ham tekshirib qo'yamiz. Xo'p, endi o'rniga 1 qo'yamiz. No, 35. Demak, E javob 90 bo'lib qoldi. Ko'rdingiz-a, baholab olish. Ha, demak, bizda bitta D javobimizda har doim juft bo'lar ekan. Endi o'rniga faqatgina biror musbat son qo'yishimiz kerak butun. Oh. Ha, bitta to'q, bitta juft qo'yib ko'ramizda, chunki bizda har xil bo'lish kerak. Agar faqat to'q qo'yib qo'yadigan bo'lsangiz, mabodo imtihonda mana B javobda to'g'ri deb ketasiz. Lekin u asli xato bo'ladi-da. Chunki siz endi juft qo'yish kerakligini bilmay qolgansiz o'sha vaqtda. Har xil vaziyat bo'lishi mumkin. O'shaning uchun shoshilmasdan end o'rniga bir marta juft son, bir marta to'q son qo'yish kerak. Shunday, shunday. Yo, lekin o'rganib ketsa yetadi. Biz hozir faqat tushuntirishlar olib borganimiz uchun 2 soat bo'lib dars o'tib ketyapti-da. Agar yaxshi tushunib olganda misol uchun bittada misol uchun bitta misolni 2 minutda ishlab tashlaymiz. 1 minut, 2 minut. Xo'p, demak, shu bilan darsimiz yakunlandi. Zoomimiz ham tugab qoldi mana. 1 minut qolgan ekan. Xo'p, til video roliklar DTMHN Telegram kanali, Farhodil YouTube kanali, Gulnoz opa kutubxonasi Telegram kanali hamma hamkor kanallarimizga joylanadi. Xudo xohlasa ertaga soat 9:00 gacha. Xo'p, barchaga rahmat. Darsda qatnashgan uchun mana kech bo'lgan bo'lsa ham, demak soatimiz millari mana salkam 12 dan oshib qoldi. Ya'ni 12 dan 10 minut o'tgan ekan hozir oqshom tungi. Xo'p, darsda qatnashganlar uchun alohida rahmat. Qayerda tushunmagan bo'lsangiz, kommentariyada qoldirishingiz mumkin yoki YouTube kanalimizga qoldirishingiz mumkin. Xo'p, hamkor kanallarimiz yana bir bor eslatib o'taman. DTM YeChM Telegram kanali, Farruh Odilov YouTube kanali, Faktorial matematiklar markazi, onlayn va offlayn matematiklar markazi hamda Gulnoz kutubxonasi, ya'ni Gulnoz opa Telegram kanallari bizda asosiy hamkorlarimiz bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Hammaga ishlariga omad, rivoj. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr. Eslatib o'taman, ertangi darsimizda, ya'ni hop sanasi bilan aytadigan bo'lsak, 20. Demak, sanamiz 27 aprel soat 22:10 da Abituriyent 1:10-11 kitobimizda navbatdagi darslarni boshlaymiz. Hammangizga rahmat. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr. Sizlar bilan Farruh Odilov bo'ldi.